100 metr kvadratli kvartiramiz, коробка, 26 500 deyaptilar. Bo'lamiz. Metr kvadratiga 265 dollardan so'rayaptilar. Ko'paytiramiz dollarni kursiga. 3 million 445 ming so'mdan kattagina o'zini terrasasidan iborat bo'lgan kvartiramiz коробка holatdagi sotuvga chiqyapti. Kvartiramizni ko'rishlaringiz mumkin. Yozda bu yoqda mangalcha qilib, maza qilib o'tirasizlar. Kvartiramizni asosiy kirish eshiklari, koridor qismi bu yoqda. Hojatxona, ketma-ket xonalari bu yoqda. Koridorchasi ham ancha kattagina. Oshxona qismi. Tepadan двор larni ko'rishlaringiz mumkin. Kvartiramizni orientiri Buxoro shahar, 5 mikrorayon, Orbita tomonida joylashgan 6 qavatli новостройка domimizni 6 qavatida. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlarni qoldirib o'taman. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.